Selamünaleyküm hamagim. Hoş, bize yine bir her gün geç geldi. Bu Jiguli'ni 0306'larını aplizovkası. Bu sam material buladı. Sam şunaqa narsa ki bunu sorkalash juda qiyin. Juda ham qiyin. Kerak bo'lsa yana bilmadim u bordir qilishatdi, lekin eshitganimiz bu narsani Toshkentdagilar ham, Toshkentdagi zo'r ustalar ham Boltkega olib beradi deb aniqlashadi ko'p. Keyin Toshkentda qilib berdi deganini ham ko'rganmiz ko'zimiz bilan. Mana bunda yaqin keltiradi, aytdim aytgacha tungacha qo'yib, rezbo ochib, zaglubkalab buyog'idagi zaglubka bo'rtigi nomiga sal tekislab chaqlab qo'yadi, bo'ldi shu bilan o'sha unaqasida qolaveradi. Shunaqa qilishadi, lekin bizlar buni zakonni qilib mana shunda qo'yib sorka qilamiz. Qisa bo'ladi sorka, faqat uni yo'li bor. O'shaning uchun bu narsani yaxshi sorka qilishni o'rganib olish kerak. Buni ustida sorka qilishni o'rganguncha men o'z odamlardan o'rganganman. Odamlar ancha harakat qilganlar bu narsani sorka qilishga. Lekin oxiriga yetganlar sorka qila olmaganlar. Bu o'zi Jigulini alizovkasi. Mana bu. Mana xudo xolasa ablisovkamizni ham qo'ydik. Mana bunaqa trishinalari qolib turaveradi. Hech bo'la emas. Sorgalangan tashqari, lekin buni uzoqdan qarasanglar, nima aytam, salani qildi. Uzoqdan qarasanglar bilinmaydi. Lekin yoniga borib yaxshilab qaralsa bilinadi lekin. Lekin uzoqdan qarasanglar, mundoq qarasanglar, mundoq qaraganingizda mana o'shani kel, o'sha unaqa yaltirab turaveradi. Betlari ham svarkaladik, mana bet qilib mana svarkalab chiqdik. Boyagi o'rtasi ajralib yotgani bu. Mana shundoq sinib tushgandi bu. Mundoq, buyog'i mundoq sinib tushgan ablisovka edi. Biz butun bo'ldi, hech qanday bilinadigan unaqasi yo'q, uzoqdan qaraganda bilmaysiz. Svarka qilindi betam, tirishinlaydi. Xo'p. Mana betam tirishinlaydi. Xo'sh. Betam. Bu betam tirishinni olgan, aytdim uzilib ketgan, aytdim uzilib ketgan. Unda qirilsa unchamcha uzoqdan qaraganda bilinavermaydi. Shunaqa gaplar. 0306larni ablisovkasi mana shunaqa unaqasini to'g'irlab beraveramiz. Aytpaysizlar. Telefon qilaverasizda xizmatlar bo'lsa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.